Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. May xavfsiz kuzatuv o'rotganlar. Bugungi video obzorimiz reklama asosida bo'ladi. To'g'ridan-to'g'ri uy egasining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Yangi hayot tumanida joylashgan To'rsuv tumani maydoniga ega bo'lgan korobka holatidagi uy-joy. Ko'cha tarafdan imorat ko'rinishi uglovga tushgan yangi mahallada. U joyda hovliga kirish uchun alohida eshikka mo'ljallangan joy qoldirilgan va darvozaxona. Darvozaxonadan bemalol mashina sig'adiganlik joy qilsa bo'ladi. Hovlini ko'rinishi. Yozgi kuxna va basen uchun joy yetarli darajada. To'rt o'rindan iborat bo'lgan zdaniya, podvol 1 va 2 qavat, imoratning eng tepa qismi mansarda. Imoratga 2 ta eshik orqali kirsa bo'ladi. Bu joyda uy podvol qismiga tushiladi, hali zinalar quyilmagan 100 kvadratli podvol. Ya'ni yer uchastkasi 20 ga 20, to'r sotu. Shundan 1 sotkasiga imorat qurilgan. Svobodniy planirovkada turibdi. Potoloklari balandligi 3,5 metr va har bitta qavatda perikritiyasi monolit quyilgan. Birinchi qavat ko'rinishi bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda ham xuddi birinchi qavatga o'xshab 100 kvadratli svobodniy planirovkada joy bor. Xonalar yorug' bo'lishi uchun gir aylanasiga oyna romli qo'yilgan. Imoratning eng tepa qismi mansardi. Mansardaning eng past joyi 2 metr. Tom shunaqa usulda yopilgan. Bu joyda yon atrofni ko'rish mumkin. Demak, yangi hayot tumanida joylashgan To'rsuv tumani maydoniga ega bo'lgan korobka holatidagi uy, bino 4 ta o'rindan iborat, podvol 1 va 2 qavat, eng tepa qismi mansarda, har bitta qavatda 100 kvadrat metrdan to'rsuv tumani yer uchastkasidan 1 sotkasiga imorat tushgan, 3 sotuv hovli qo'ygan. Reklama asosida oberdik bu video obzorni, uy egasini telefon raqamini to'g'ridan-to'g'ri yozib qo'yamiz, bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Uglovga tushgan mustahkam qurilgan korobka. Hammaga omadli xarid tilab qolamiz.